sizlarga mashinada zo'ri Karan ekan nomi. 90-yil. $9,000 deyilyapti. Mana ko'ryapsizlar-a. Nalonlari yangi turibdi. Bir aylantirib ko'rsatay sizlarga. Orqasiga yana nima ko'raylik, ancha qollari ham bor ekan. Bemalol o'tirib yoqsa bo'ladi. Keyin mana zapasga qo'yiladi bu yerda. Saloni ham. Magnitofon bor-a? Yo'q, magnitofon. Ha, joy bor, hal qo'yilmagan. $9,000. Ha, bu $9,000, mana bu toqqa chiqishga ham naqalar. Tog'lik zonaga loyiga bar o'rnatilgan. Savdo ham bo'ldimi? Savdo bo'lyapti. Nechiga bermadingiz? Butga bermadim. Ha. Faqat narxga sotasiz. $9,000 deyilyapti. Kelishtirib berasiz, ekan-a? Qayerdiki? Sarg'un. Sarg'undiki 242,000 mi probeg? 242,000 probeg yurgan. Bu qayerda mashinasi bu? Koreya. Motor Ya bu Koreyani mashinasi. Shu polni Koreya ekan-a, Zayva ham Koreya ekan. Salarkalik. Telefon nomerini ayting. 90-lik. 226. 78-38. 78-38. Yili nechi buni? 93-yil. Bu motor qanaqa ekan? Motor Zayva. Ya, nechilik? 180 180 kuchi. Ha, endi bu gavdaga yarasha ham bo'lish kerak aytganda. Mana shunaqa mashina. Lada Largus sotiladi. Xo'p, mana oldilari orqa tonirovka qilingan, mana balonlari ham yangi turibdi. Kama baloni bor ekan. Mana orqadan ko'rinishi duvonuklari joyida. Orqa stoplari. Salonni bir oldini ko'ramiz. Salon polni radnoy. Probegi necha bu? Probegi 18,000 km yurgan. Savdo ham bo'ldimi? Savdo ham? Ha, 90,000ga bermadim. 90,000ga berilmagan. Probegi 50,000. Telefon nomerini ayting. Aytaman. Ya, aytaman. Telefon nomerini aytib yuboring xola. 91lik 589 18-39. Yili nechi edi? 2017-yil dekabr oyida nechi pul deyilyapti? 120 deyilyapti. Bo'ldi, yaqin gaplashaverasizlar. Faqat naqd sotiladi. Qayerda mashinasi? Jarqo'rg'onda mashinasi. Bu 5tasi denarlik-a. 5000 dinarlik mashina, gaplashaverasizlar bu yog'ini. 50,000 km yurgan probega, voy salalashib ketdik. 07 bor ekan, 85-yil, 22 million deyilyapti, Delfin svet rangi. Balonni ko'ramiz. Yartone degan balon, yangi balon qo'yilgan, to'pda. Aylantirib ko'rsatasiz sizlarga. Salonda ham ko'ramiz. Xo'p, chiqol taqilgan. Mana orqalari ham. Audio sistema bor, magnitofoni bor. Mana ko'rinishi. Savdo ham bo'ldimi? 18 ga bermadingiz? 18 dan tepasiga ko'rsatasizlar. Telefon nomerini ayting. 90-lik. 377 94-55. Qayerdiki? Qumqo'rg'onda mashinasi. 2009-yilgi 07 30 millionga berilmagan, 36 million aytilyapti. Mana balonlarimiz yo'l turibdi, yangi shobir balon qo'yilgan. Xo'p, aylantirib ko'rsatasiz sizlarga. Kraska qanaqa? Bo'ldi, qolgan joy toza. Javob. Metan bormi? Metan yo'q, benzinda.
Benzinde yürüyen kayardaki maşın? Termiz şahardaki. Termizdeki. O zaman bir salonu bir görürüz. Aç. Hop, bar koyulgan, çol takılgan maşınaga. Sizlerga magnetofonim yangi ekan. Kalonkalarim. Kenvot original kalonka qo'yilgan. Holati zo'r mashinani. Nechaga bermadingiz? 30 ga bermadim. 30 ga bermadingiz, shu 30 ning tepasiga olsa bo'ladi. Faqat naqd yuboring desa bo'ladi. Naqdga sotiladi. Telefon nomerini ayting. Telefon nomerini ayting. 93lik. 93lik. 227. 77 11. 2007 yılda 07 rengi ok 25 milyon değil yaptı. Yani aylantırıp kısıtlamışlarga. Balonlar kolatı örteçe kako degen balon koyulgen eke. Hoş bana bir yerden otamız. Yani orkadan görünüşü. Hop. Çikollar koca. Rezene bor, parda koyulgan. Probek yok, probek şart olmaz. Kraske kandı? Kraske. Bor, petnoları. Ha, petnoları bor. Savdaya mı böldü mü? Ne? 25'e vermediniz ha? 30 deyip durursunuz, 25'e vermediniz. Pioner magnetofon koyulgan. Fakat nakit mi varantısı böyledim? Nakit. Nakit ki? Kıyırdaki maşın? Şerabot. Şerabot'taki. Telefon numarı da ettik. 99'lik. 717 77 92. Yıl nece? 2005 yılki Niva sotiladi. Narxi 42 milyon deyilyapti. Mana balonlari ham yaxshi turibdi. Aylantirib ko'rsatsam sizlarga mana orqadan ko'rinishi, mana zapaskasi devorniga ham joyida. Telefon rakamı bana körüldüler. 99'lik 748 53 89. Salonda körümüz. Oldu da. Sinopçilerken mi? Metan gaz. Metan koyulgen 200'e tortarken. Sonra özellikle. 2005. 2005'inci yıl magnetofonları bor. Neydi maşını mı? 9. Var. Hop. Bunu savdaya mı böldü mü? Savda böldü. Neçige vermedin? 34'e vermediniz. Nakke ya? Nakke. Telefon numarı da ki? 99'lik. 950. 65.00. 65.00. 011 bu arayken. 83. yıl. Neç bildiğimiz? Narka. 15. 15 değil yaptı. Bana 6 ayrı balon koyulgen. Yangi balon. Xo'p, motor ne? Motor qanaqa? Motor 03. 03 motor. Metan o'rnatilgan, o'zi yashil rang, sariqqa bo'yalgan, taksiga zo'r tayyor bo'lib turibdi, taksi qiladiganlarga. 15 million aytilishi, ya'ni kelishtirib beradi. Mana ko'ringlar. Sartamas. Yaxshi, taksi qilishga zo'r tayyor bo'lsa. Mana parda bor. Mana chiqollar yangi chiqol qilingan ekan. Magnetofonlari bor. Faqat kasetalik u ishlaydi yoki ishlamaydi bilmayman. Yaxshi turibdi. Akkumulyator ham yangi ekan. Savdo ham bo'ldimi? Savdo. Savdo 12 bo'lib turibdi. 12 ga bermadingiz, ha? Faqat naqd sotasiz. Faqat naqd berasiz. Qayerdaki mashin? Qo'ybek o'zimizdanmi? Qo'ybek shibdan ekan, den odam mashinasi. Telefon nomerini ayting. 97lik 535 6903 ha. 7 bor ekan. 2007 yil 35 million aytilyapti, ya'ni kelishtirib beradi. Mana ustiga nimalari bor, bagaj qilingan. Xo'p, mana balonlar ham Artrezo balon qo'yilgan, yangi turibdi. Protana? Protana qilingan. Kraskalar qanday?
Kraska video uchun qilingan. Ha, unda urilmagan. Urilmagan, faqat bir naqa. Nima deydi bir? Chiroyli qilib oq bo'yalgan. Uyqagina qilib, lekin urilmagan mashina. Usta bilan kelib so'rab olasizlar, ko'rib nima qilib olasizlar. Xo'p, mana endi ichini ham ko'raylik. Bunda dokumenti ham bormi? Bor, bo'ldi. Salonni ko'rsak, magnitofon bor. Qolgan joylari joyida, mana kraskasi ham. Kenwood. Xo'p. Kenwood kolonka magnitofon qo'yilgan. Va barq o'rnatilgan. Holati zo'r. Savdo ham bo'ldimi? 26 ga naqdga bermadiz, ha? Faqat naqd sotasizmi? Faqat naqd sotiladi, 26 dan tepani olasizlar. 35 aytilyapti. Telefon nomerni ayting. 99 lik 422 17 33. Bor ekan 92 yil rangi oq 27 million aytilyapti. Yana kelishtirib beradi. Qolgani metal o'rnatilgan. Akkumulyator ham yaxshi turibdi. Mana balonlari, Gentro balon qo'yilgan 4 ta yangi balon. Biz kraskani ham so'raymiz. Mana orqadan ko'rinishi. Mana salonni qaraylikchi, qanday ekan? Eshiklari yaxshi ochilyapti. Mana parkedalari, afshikalari. Xo'p, mana ich hol o'ziniki. Rezinlari ham joyida. Kraska qanaqa? Kraskasi. Ha, telefon nomerim sizda bormi? Aka bilan yorishamiz. Ha, bo'ldi. Salon ham radnoy turibdi. 27 deb aytilyapti. Bu savdo ham bo'ldi mana. 20 ga bermadingiz, ha? 21 ga. Faqat naqd berasiz. Naqdga sotiladi. Kraskalar qanday? Ha. Bir sirama qilingan, ha? Ha, bo'ldi. Telefon nomerini ayting. 91 lik? 99 lik 377 78 64. Qayerdaki? Shu yerda. Denovda. Samara bor ekan 09 yili 89 yil. 18 million aytilyapti, 15 ga berilmagan. Trafan o'rnatilgan. Mana akkumulyator ham yaxshi turibdi. Ovoz ham mana eshityapsizlar. O'tarib turibdi. Mana balonlari yangi turibdi. Samara 09. Sarasyon mashinasi. O'zini balon to'rtta saka diska 15 balon. Xo'p, balon o'ziniki. Saka diska deysizmi? Saka diska 15 balon. Yaqa turibdimi? Ha, xohlasa saka diskalik o'zini balonni berasiz, xohlasa shu bilan, ha, bo'ladi. Salonda mana ko'rdik, chiqol taqilgan ekan. Buni 15 ga bermadingiz, ha? Faqat naqd sotasiz. Bir 16 bes berib yuborasizmi, sanasa? Bo'ladi. Telefon nomerini ayting. 99 lik 693 85 89. Telefon qilib gaplashasizlar, kelishtirib beradi. 16 million naqd bo'lsa mana ketdi. 16 bor, 89 yil, 22 million naqd bo'lsa sotaman deb turibdi. Gentro Gedo 7 balon qo'yilgan, yangi balon. Mana metani ham bor ekan mashinada. Xo'p, aylantirib ko'rsataman sizlarga. Xo'p. Mana salonni ko'ramiz. Salon chiqol taqilgan ekan-a? Yangi chiqol taqilgan, antifriz. Bar bor. Magnitofon ham bor-a? Magnitofon ham sasi joyida. Antifriz qilingan. Antifriz qilingan. Qarang, variantisi bo'ladimi yo'qmi? Bo'ladi. Bo'ladi variantki. Ha, bo'ldi. Yarimini berib, yarimini kutsa bo'ladi. O'zlaringiz gaplashib yurasizlar. Qayerdiki mashina? Surxondiki.
Surxondiki. Telefon nomerini ayting. 90lik 522 4944. Mana 06 bor ekan, sotiladigan 88-yil. Xo'p, mana ko'rinishi akkumulyatorlar yangi metan o'rnatilgan. Xo'p, balonni ham ko'ramiz. Balon ham Tauring Max balon qo'yilgan. Holati yaxshi turibdi. Zapaskasi ham joyida. Xo'p, metan 80 talikmi 100 talik? 80 talik. Yo, 75 talik metan ekan. Mana tagi. Nimalari bor dedingiz? Hadavoy joyida. Hadavoy joyida motor korobkalar zo'r. Antifriz qilingan. Zat nima zo'r. Keyin orqa salonni ko'ramiz mana ko'rinishi. Mana chiqol taqilgan, koja ekan, faqat sal eski. 20 million aytilyapti. Keliştirib gəlbəsələrin bələdi, magnetofonu mənə bor. Mənə salonu görünüşü. Mənə çöt kütürüb duamda qalarım qılıngan. Xor. Bunu nəqdmi, varəntisi də bələdi mi? Fakat nəqdda? Savda yəm böldü mü? Savda 16 böldü. 16 qə vermədiyiz, 20 deyərsiz. 18 bəsə bərəndir. 18 bəsə bərə orası. Qəyərdik ki maşın? Renault. Renault'da. Telefon nömeri de ayıtın. 94'lik. 418. 39-11. Ha. Isuzu Gemini degen maşın eken bu. Japonya'nın maşın nasıl böyle yaptı. Nexia motor koyulgen. 35 milyon 86. yıl. Maşını. Sonra strambler motor koyulgen eken. Trapan ne işte alık? Trapan nechta alik? Ha, trapan. Ha, trapani bor, kerakchi. Pol radni mashina ekan. Balonlar yangi qilingan. Ikkita orqa tarafida ikkita joyida petnosi bor ekan. Qolgan joylari radni deyilyapti. Mana bu yerda. Nexia motor mashina ekan-da. 86-yil mana trapani. Mana nomi. Mana shunaqa nomi ekan nomi. Mana birinchi marta ko'ryapman mashinani. Qiz ham bor ekan orqasida. Savdo ham bo'ldimi? Salonni ko'ramiz. Mana telefon ham bor-a? Bor, bor. Nexia motor, Nexia korobka qo'yildi. Nexia motor, Nexia korobka. 180 ga tortar ekan. 23. Mexanika. 92. 30 savdo bo'lgan, 35 aytilyapti. Kelishtirib beradi. Faqat naqd. Telefon nomerini ayting. 99lik 038 61 93. Qayerdagi mashin? Qarshiniki. Qarshiniki. 89-yilga 06 bor. 25 million aytilyapti. Motor qanaqa? 06 motor. Mana met. Yangi yangi motor. Xo'p, aylantirib ko'rsatasizlar. Shuna ko'rsatib yo'ldi. Mana metan, bu yoqlarni ham aylantira yo'ldiz yaxshi. Aytdimizlar, polni odam juda ko'p. Uni odamlarni nima qilish qiyin. Shuning sekin-sekin o'tamiz. Metani bor, mana balonlari ham. Chevron balon qo'yilgan, yangi balon. Ichi chiqol taqilgan. Mana bar qo'yilgan, Malibu richak. Audio tizimi ham joyida. Chiroyli qilingan salon. Kolonkalari ham yaxshi qo'yilgan. Bas bor. Antenna ham bor. 25 million deyilyapti. Savdo ham bo'ldimi? Savdo bo'lgan yo'q-a? Faqat narx sotiladi. Narx sotiladi. Telefon nomerda. 93-lik 3070-50. 11 bor ekan, sotiladigan yili 83-yil. 18 million deyilyapti. Balonlari holati o'rtacha, sayilin balon qo'yilgan. Motor qanaqa? 01 motor.
Traska yangi sepilgan ekan, qizil. Aylantirib ko'rsatay sizlarga. Toshkent nomer ekan, ha? Toshkentga kelganmi o'sh? Mana. Mana o'zimi, mana o'z mashinasi. Salonlarni ko'ramiz. Salon mana Koja Chol. Mana audio sistema yo'q. Mana shunaqa ko'rinishda saloni. Yaxshi turibdi. Bo'ladi. Savdo ham bo'ldimi? 16 ga bermadilar. Naqdda faqat yevaratsa bo'ladi. Naqdga. 18 aytilyapti. 16 dan tepasini gaplashasizlar. Telefon nomerini ayting. 99lik 755 51 01 bor ekan, sotiladigan 81-yil. Motor 05 motor, usulini motor qilingan. 20 million deyilyapti. Temir metan qo'yilgan. Nechtalik? 65 talik metan. 65 talik metan qo'yilgan, mana. Mana temir metan, taylarini ham ko'ramiz. Zapaska joyida. Totka hadavoy, padavoy tanishligi yo'q. Mana ko'rib turibsizlar, mana chiqonlari ham bor, magnitofon kolonkalari ham qo'yilgan. Ham ko'raylikchi magnitofonlarni. Mana audio sistema bor. Mana ko'rinishi salonda. Xo'p, mana shunaqa mashina. Akkumulyator yangi, starter dinam 0.7. Moyemaydi motor. Denovdi kimmi mashin? Denovdi mashin. Denovdi mashinasi. Qarachi tayyorda haydashga. Savdo ham bo'ldimi? Savdo 17 bo'ldi. 17 ga berilmadi. 20 aytilyapti. Telefon nomerini ayting. 99lik 542 1555. 84-yilgi 07 sotiladi, 20 million aytilishi. Rangi qora. Aylantirib ko'ramiz. Balonlar holati yaxshi turibdi. Radial balon qo'yilgan. Samarqand nomerida turibdi mashina. Nima metanmi, nima bor gaz balon? Propani bor. Audio sistemalar bor, toza mashina ekan, hamma joyi chetki turibdi. Kraska qanday? Kraskasi ham zo'r, yaxshi. Mayda petnolari bor, chiqol taqilgan salonga. Yaxshi turibdi mashina, bunday qisqa qilib aytganda. Savdo ham bildimi? Savdo 16. 16 ga bermadingiz, faqat naqd sotasiz. 16 dan tepasini so'raysizlar, 20 aytilyapti. Telefon nomerini ayting. 99lik 0.95 0.07 bor ekan, yili 96-yil, 23 million ga naqd bo'lsa beriboradi, 22 so'ragan bermagan. Mana balonlari ham yangi turibdi. Tova, endi ko'rsatdi, kraskalari qanday? Nol etdi, mana metani bor, zapaskasi joyida. 22 ham, 22 emas, 23 naqd bo'lsa beraveradi, 22 ga bermagan. Variantga yo'q. Aylan. Salonni ham ko'rsataman sizlarga. Mana salon pardasi bor, mana bu yerda. Zo'r turibdi chiqonlari. Salon mehki. Mana ko'rinishi audio sistema bor. Yarasalaring bo'ladi. 23 ga zo'r. 07 baribir. Telefon nomerini ayting. Telefon nomer. 88lik 846 9700. Qayerda kim bor? Sho'rchilik. Sho'rchiniki. Mana 11 bor ekan, 78-yil.
30 milyon deyilyapti. Çarımxo balon qo'yilgan, 4 ta yangi balon. Mana motor ko'rinishi, propani bor ekan. Bu ham yangi kraska qilingan. Salonni ko'rsak. Sidenalari ham zo'r turibdi. Mana chiqol qilingan koja, mana bu yer material, bu yer kojalik. Rezinlari joyida. Narxi ham juda issiq, 30 million so'm. Xo'p, audio sistemalari ham bor. Kolonkalari ham yaxshi qo'yilgan, mana tablolari ko'rinishi. Oldan joyi mana salon oddiy. Shunda 11 da saloni. Telefon qilib gaplashaverasizlar, kelishtirib beradi 30 degan bilan 30 ga bermaydi. Buni variant qilsa bo'ladimi? Variant qilsa bo'lar ekan, gaplashasizlar variantga. Telefon nomerini ayting. 90lik 645 10 Samara so'raganlarga Samara 09 23 milyon deyilyapti. Hop, mana ko'rinishi, ko'ra olasizlar. 23 milyon so'm. Mana balonlari ham yangi turibdi. Aylantirib ko'rsating. Mana propani ham bor ekan mashinani. 4 ta eshiklikda, bu 09 4 ta eshiklik bo'ladi. Saloni. Chiqol taqilmagan, lekin ochilish yopilishlari yaxshi ekan. Salon radnoy, audio sistema yo'q. Mana shunaqa ko'rinishda. 23 million so'm. Yana ham naqdmi yo variantsiz ham bo'ladimi? Faqat naqdda. Telefon nomerini ayting. Un 8 ga berilmagan. 97 lik 690 70-85. Mana 23 deyilyapti, 18 ga berilmagan. Kelishtirib beradi. Faqat naqd sotiladi. Yili necha edi? 92. 92-yil. 06 bor ekan, 89-yil, 35 million deyilyapti. Polni kraska qilingan, qizil rang. Balonlari ham yangi balon qo'yilgan. Motor qanaqa? Motor qanaqa motor? 03 usulida motor qilingan. Aylantirib ko'rsataman sizlarga mana bu yerdan. Ko'rinishdan cho'tib turibdi-yu, faqat savdolashasizlar-da yana narxini. 35 degan bilan 35 ga berib yormaydi. Mana orqalari. Lekin zo'r turibdi, sasti emas. Yopilishlari ham texa. Mana ichki ko'rinishlari, mana chiqol. Shillachi bira. Polni sidenalar yo almashtirilgan, yo o'zi zo'r turibdi. Mana audio sistema bor. Salon ko'rinishi. Zo'r qilib chiqilgan mashina ekan. Buni variant qilsa bo'ladimi yo naqdmi faqat? Bo'ladi. Variant ham gaplashsa bo'ladi. Gaplashaverasizlar. Benzindami? Kodi bilan 90lik 645 10 benzinda yuribdi mashina. Telefon qilib gaplashaverasizlar. Ana 11 bor ekan, sotiladigan yili 75-yil, rangi oq, 22 million deyilyapti. Mana metan nechtalik? Metan 80-talik temir. 80-talik temir metan bor. Polni oq kraska bir sirama sepilgan, yangi.
balonlar yangi turibdi. Nexian balon qo'yilgan. Orqadan ko'rinishi chiroyli qilingan, haydashga tayyorlangan mashina. Endi salonni ham ko'ramiz. Salon chiqol qilingan, rezinlari bor. Mana ko'rishingiz mumkin, audio tizimi bor, antiradar bor. Mana shunday ko'rinishda mashina. Mana oldidan ham ko'ringlar. Chiroyli qilingan mashina. Savdolashib kelishib olasizlar. Telefon nomerini ayting. 99 348 qayerdiki? Denovdiki. Nima? Savdo ham bo'ldimi? Savdo bo'ldi. Nechiga beraman? 18 ga beraman. Faqat naqdda. Variant gavlasi bo'ladimi? Bo'ldi, gavlasi bo'ladi variant. 05 bor ekan. Yili 90-yil. 18 million deyilyapti. Mana balonlar yangi turibdi. Havo mutni bo'lib qoldi, shuning uchun ham shuni yaxshi olmayapti. Mana ko'rinishi. Metan bor-a? Propan 4 baloni yangi. 4 ta balon yangi qo'yilgan, propan gaz baloni bor. Sidenalar mana yangi turibdi. Mana ezilib qolmagan, chetki turibdi mana saloni. Tablolar ko'rinishi. Yaxshi turibdi. Audio tizimi ham bor ekan. Faqat narx o'tasizmi? Telefon nomeringiz? 91lik 235 85 03 83 03